Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Aka. Assalomu alaykum. Shunda turaveramizmi yo uyingga olib kirasan? Aka, keling. Xush kelibsizlar aka. Keling, yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz tinchmisiz? Rahmat. Aka, yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Oling choydan. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Jiyanlarim yaxshimi? O'zing yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Keling. Hozir aka, o'tirib turinglar, xo'p? Hozir. Alo, dadasi, uyimizga akam keldi. Ha, uyimizda. Bizni ko'rishga ketdi. Kelyapsizmi? Ha, yo'q, bozorga qilmang, bir dunyo bozor qilib ketdi. Akam keldi. Xo'p, tezroq keling. Xo'p. Aka, yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Olinglar. Oling. Oling sizlar. Sinem. 4 kundan beri onam rahmali tushimga kiryapti qayta. Shunga sendan ham xabar olmaganimga ancha bo'lgan ekan. Seni ko'rgani keldim. Siz ishlaringiz ko'p deb 4 kun oldin onamni xabar olishga borgandi. Mozorga. Biror joying kasalmi? Yo pul-muldan bir narsada qiynalyapsan? Ayt, nima muammong bor? Dunyoga matolarga ovora olib ketdim. Sendan hatto bitta telefon qilishga ham yaramaydi. Meni kechir. Nima muammoing bor? Hammasini hal qilaman. Aytsam, hal qilib berasizmi? Albatta akangman-ku. Bir hafta emas, 10 kun emas, bir oyda bir marta. Faqat bir oyda bir marta xabar olishga keling. Meni ham yonimda tog'im, jigarim, akam bor bo'lsin. Turmush o'rtog'im oldida, farzandlarim oldida tog'im yonimda turing. Akalik va'da. Har 10 kunda seni ko'rgani kelib turaman. Faqat bitta shart. Qanaqa shart aka? Seni ham bolalaringni olib o'sha bizni uyda 2 kun yotgani borasanmi? Boraman aka, boraman. Hozir o'tirib turinglar. Hozir kelaman. Akajon, oling. Olyapman. Oling. Qo'mindan yeng. Oling aka. Alo, Alo, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? va alaykum assalom. Yaxshimisan, tinchmisan? Ha, rahmat. Aka, mabodo biznikiga kelmaganmidingiz bugun? Yo'q, borganim yo'q, vaqtim yo'q. Nimaga? Biz bugun mehmondorchilikda edik. Agar kelgan bo'lsangiz, eshikda kutib qolmang demoqchi edim. Yo'q, borganim yo'q. Bir vaqt topib o'tarman, ishlarim ko'p edi. Qachon kelasiz aka? Bayramdami, tug'ilgan kundami borib qolarmiz. Bo'pti, telefon qilaman. Xo'p.